olloh u yolg'iz iloh xolos bolasi bo'lishligidan pok lahu ma ma fil ard osmonlar yerdagi barcha narsalar uniki kafa unikiolloh vakilligi kifoyadir ya'ni bir narsani olloh o'ziga bir yaqin qilsa uni farzand qilib oldi degani emas butun osmonlar yerdagi hamma narsa uniki endi mavzudan ozoq tashqariga chiqish bo'lsa ham qiroat masalasiga daxli bor aytib o'tib ketaylik mana qarasanglar subhanahu lahu valadun deganda tepada de mim turibdi mim kichkinagina ana shu vaqf lozim bu yerda degani ba'zi odamlar bor qur'on o'qishda vaqfga rioya qilmaydi ma'no umuman xatar xatar ma'nolar chiqib ketadi vaqfga rioya qilmasangiz masalan hozir shu yerda qarang subhanahu an yakuna ayaunaau vala desangiz ma'noto'g'ri bo'ladi ya'ni allohni farzandi bo'lishligidan olloh pokdir endi qarang agar ana bunaqa o'qisangiz subhanahu yakuna lahu desangizda shu yerda vaqif qilsangiz keyin lahu valadullahudesangiz shirk gap gapirgan bo'lasiz chunki lahu desangiz ollohni bolasi bor osmondagi yerdagi hamma narsalar uning bolasi degan bo'lib qoladi azuilla ko'ryapsizmi vaqfni bitta so'z oldinga to'xtasangiz lahu deb keyin bu yangi jumlani boshlasangiz vaa osmonlar va yerdagi hamma narsa ollohni bolasi degan bo'lib qolasiz tuppu tutuk qorilar hozir o'zicha haligi bu'g'ilib og'zini uchburchak to'rtburchak qilib qur'on o'qiyman deydida keraksiz g'ulu darajada tajvidga amal qilaman deb a keyin bo'g'iziga nafasi tiqilib mana shunaqangi bo'lgan bo'lmagan joyda qarasangiz vaqf qilib yotadi kim aytdi senga bo'g'ilib bunaqa qilib qur'on o'qida qilib keyin hamma joyda vaqf qil deb qichqirib haligi matni o'n soniya cho'zadi nafas yetmay qoladida keyin keyin qarasangiz kerak joyda to'xtab qolgan bo'ladi bu tajvudda g'uluq qilaman deb ma'noga putur yetkaziladigan qilib o'qilmaydi ma'no buzilib ketadi mana subhanahu mana shu yerda vaqf bo'ladi yangi jumla bo'ladi